Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Jigar organizmning markaziy biokimyoviy laboratoriyasi bo'lib, turli tuman funksiyalarini bajaradi. Jigar bo'lmasa odam yashay olmaydi. Jigar bir sutkada 600-700 gram o't, safro ishlab chiqarib, ovqat hazm bo'lishida va oziq moddalarning ichakdan qonga so'rilishida muhim rol o'ynaydi. Oqsillar, yog'lar va uglevodlar almashinuvida qatnashadi. Bundan tashqari moddalar almashinuvida hosil bo'ladigan yoki tashqaridan kirgan zaharli moddalarni zararsizlantirib, himoya funksiyasini bajaradi. Organizmda zararli moddalar ko'plab paydo bo'lganda, maye, hazm a'zolarining surunkali kasalligida, alkogolizmda jigar funksiyalari buziladi. Bu esa og'ir kasalliklarga olib keladi. Jigar kasalliklaridan o'tkir va surunkali yallig'lanish jarayonlari, shuningdek parazitlar kasalliklari uchraydi. Ushbu dasturimizda jigar uchun eng foydali bo'lgan oddiygina mahsulotni sizlarga aytib o'tmoqchimiz. Demak, buning uchun kuniga 3 donadan achchiq bodomni asalga qo'shib yeb yurilsa, jigar xastaliklarga davodir. 15 gram qovun urug'i yanchilib yeyilsa, jigardagi tiqinlarni ochadi. Limon suvini shakarli choyga aralashtirib ichilsa, jigarga quvvat bag'ishlaydi. Oshqovoq suvda qaynatib yeyilsa, jigar haroratini pasaytiradi. Ushbu muolajadan jigar kasalligi bilan og'rigan bemorlarimiz foydalanishlari mumkin. Bu muolajalardan foydalanish kasallikning og'ir yengilligiga, eski yangiligiga qarab belgilanadi. Kanalimizga a'zo bo'ling va eng so'nggi siz uchun foydali bo'lgan maslahatlarga ega bo'ling. Dasturlarimiz ma'qul kelsa, like bosing. E'tiboringiz uchun rahmat.